Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Osiyo Ajaksi sifatida qitamiz futbol ishqibozlariga yaxshi taassurot qoldirayotgan ajdarlar 4-tur o'yinidan so'ng guruhida 2-chi pog'onani zab etib turibdi. Xo'sh, keyingi bosqichga chiqish uchun nasabga necha ochko kerak? Voqealar rivoji qanday ko'rinish oladi? Shu va boshqa savollarga javob izlashga urinamiz. Kvartetda 2-chi bo'lib ham guruhda qolib ketish mumkinmi? Afsuski shunday, OFK G'arb va Sharq jamoalarini ikkiga ajratgan holda musobaqani markazlashgan formatda o'tkazmoqda. Endilikda 5-ta guruhdagi 1-chi o'rinni egallaganlar bilan birgalikda faqat 3-ta eng yaxshi 2-chi o'rin sohiblari play-off yo'llanmasiga ega bo'ladi. Xo'sh, ushbu statistikaga suyanadigan bo'lsak, nasab hozir eng yaxshi 3-ta jamoadan birimi? Al Rayyan 7 ochko, Al Taun 7 ochko, Al Ahli 6 ochko, Nasab 5 ochko, Al Quva 4 ochko. Agar ochkolarga qaralsa, Nasab keyingi bosqichga chiqishi uchun guruhda 1-chi o'rinni egallashga urinib ko'rishi kerak. Ruzuqul Berdiyev shogirdlarini oldinda juda oson bo'lmagan o'yinlar kutib turibdi. Gap shundaki, ajdarlar 2 bor durang qayd etgani bois keragidan ortiqcha ochko yo'qotib bo'ldi. Endi ularni o'rnini oldindagi 2 turda to'ldirishi shart. Osiyo Ajaksiga omad tilagan holda videoroligimizni yakunladik. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.